Parvardigorning hukmi shunday ekan, otam vafot etdilar. Janozada opacham dod solib yig'lar, kelinlar esa chekkada mayus holda turishar edi. Qancha harakat qilmay, mening ham ko'zlarimga yosh kelmasdi. Shunda bir qarindoshimiz kelib menga, "Baribir kelin hech qachon qiz bo'la olmas ekan, opangning yig'lashini qara, sen-chi nega yig'lamayapsan? Juda bo'lmaganda ko'zlaringga tupuk surib ol" deb meni urishdi. Mening esa ko'zlarim emas, balki qalbim yig'lar edi. Nahotki janozada ko'z yosh to'kish shunchalar majburiy bo'lsa. Albatta, yaqin bir insonni vafot etishi, ayniqsa otadek bir ulug' mo'tabar eng yaqin shaxsni vafot etishi katta bir qayg'uga, mahzunlikka sabab bo'ladigan hodisa. Lekin bizning dinimizda bunday paytlarda dod solish, yig'lash, yoqasini yirtish, sochini yulish, yuzini tirnash kabi yo'llar bilan o'zini mahzunligini ifoda etishga ruxsat yo'q. Beixtiyor ana shu firoqdan mahzun bo'lgan holda ovoz chiqmasdan ko'z yoshi to'kilishi bor. Lekin dod solish, voy solish, har xil maqtovlarni o'rnikni haqiga aytib yig'lash va shunga o'xshash holatlar, demak, shariatimizda bu zikr qilinmagan narsa, ruxsat berilmagan narsa. Balki bunday paytda sabr qilish va sabrda, demak, Allohdan savob so'rash ma'nolari bor. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ko'pchilik sahobalarga tavsiya qilganlari shuki, kimga musibat yetsa sabr qilsin va o'sha sabr davomida Rabbana ajirna fi musibatina va xulufna xayran minhu deb tursin deganlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ta'lim bergan bu duoni ma'nosi shuki, ey Rabbimiz, bizga bu musibatimizda ajr bergin va uning o'rniga yaxshi bir evaz badal bergin degan ma'no. Demak, musibatga yetganini e'tirof qilib, Robbil alamindan o'zi sabr so'rayapti banda. Shu bilan birga, endi mana shu musibatga uchradik, bunga sabr qilamiz inshaalloh. Shuni evaziga, o'rniga, biz yo'qotgan narsani o'rniga undan ko'ra yaxshirog'ini bergan degan ma'no. Urkan sahobalardan, demak, birlari Abu Salamaning ayollari Ummu Salama radhiyallohu anha mana shu hadisni eshitgan ekanlar. O'zlari buni rivoyat qilib aytadilarki, buni eshitganimdan so'ng Abu Salama vafot etdi, ya'ni erlari vafot etgan. Shunda mana shu gap esimga tushdi-yu, keyin xayolimdan ham o'tdi. Men bundan ko'ra yaxshirog'ini o'rniga bergan evaziga deb duo qilsam, Rasul akram alayhissalotu vasallamning ulug' sahobiysi bo'lgan Abu Salamadan Badr jangida ishtirok etish fazliga muyassar bo'lgan bu erimdan, palon-palon fazilatlarga ega bo'lgan bu kishidan ko'ra yaxshiroq er menga bo'larmidi degan narsa xayolimdan o'tdi, deydilar. Lekin baribir Rasululloh bejiz aytmaganlar degan ma'noda mazkur duoni sabr bilan qaytarib turdi. Ana Abu Salamani dafn qilib, ma'lum bir muddat o'tib, iddam chiqqanidan so'ng Rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari menga sovchi bo'ldilar va duomni Alloh taolo qabul qilgan ekan, Abu Salamani o'rniga Rasuli akram alayhissalotu vassalomni Allohni taoloni o'zi menga berdi, dedilar. Mana shu. Demak, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, o'zi musibatga uchraganda, ayniqsa mana shu yaqin kishilari o'lganda dodvoy solishi, o'zini urishi, har xil gaplarni aytib baqirishi va boshqa holatlar mutlaqo shariatga to'g'ri kelmaydi. Balki ana shu ruxsat berilgani mahzunlikdan, baqirmasdan, chaqirmasdan ko'zidan yosh oqishi bor narsa,
Rasul Akram aleyhissalatu vesselamni ko'zlaridan ham İbrahim aleyhissalam, ya'ni o'g'illari o'lganda va qizlarini bir bolasi o'lganlarida ko'zlaridan yosh oqqanlar va sahobalar siz ham yig'laysizmi deganda bu unaqa yig'i emas, ruxsat berilgan yig'i degan ma'noni aytganlar. Yig'lab agar ko'zidan yosh kelmasa ko'ziga tupuk surtish kabi ma'nolar bu dini ta'limotlarni bilmaslik oqibatida kelib chiqadigan holat. Mana shu demak savolni o'zini kelishi ham xalqimizning ichida demak erkaklarimiz xususan ayollarimiz bu ma'noni diniy asosda tushunib borayotganliklarini bir dalili deb bilaman. Mana bu demak savolni sohiblari ham mana shu ma'noda demak o'zlarini savollari bilan birga noshar'iy bo'lgan fikrlarga hatto harakatlarga e'tirozlarini ham qo'shib yuborgan deb hisoblayman. Hozirgi kunda mulohaza shu bo'lib qoldi. Albatta tushunish ancha yaxshi bo'lib qoldi. Shunaqa demak vafot sodir bo'lgan xonadonlarda dodvoylar kamayib yoki mutlaqo yo'q bo'lish hollariga keldim. Mana yaqindagina bir shunaqa o'qimishlik dinni yaxshi tushungan xonadonda vafot munosabati bilan bo'lish janozadan oldingi bir paytda bo'lish holatida ayollarni dodvoy solmasdan balki la ilaha illallohni aytib turganlarini mulohaza qildik. Mana bular demak yaxshi bir islomiy ta'limotlarni xalqimiz o'rganib tatbiq qilib borayotganlarini bir misoli bo'ladi. Alloh taolo hammamizni musibatlardan o'zi saqlasin, sabr salvon berishga odat qilsin, o'zini shariatiga amal qilib borishimizni nasib etsin.